Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bugun 27 mart, yana navbatdagi Gentra mashinamizni o'z egasiga topshirmoqdamiz. Akajon, siz bizga kelishingizdan oldin boshqa salonlarga bordingizmi, yo'qmi? Bizning ishchi xodimlarimizdan rozimisiz? Bank xodimlarimiz qanday ishladi? Grafiklarimizni ko'rdingiz? Grafiklarimiz sizga ma'qul keldimi, yo'qmi? İş jarayoni tezmi, yo'q, slabymi? Sizga ko'nglingizga yoqqan bo'lsa, ozroq yurtdoshlarimizga bir ma'lumot bersangiz akajon. Rahmat, mana lider hafta salonga keldik. Bu yerga kelishdan oldin boshqa salonlarga kirib ko'rdim. Bozorga tushdim. Ana Telegram kanallarga kirib ko'rdik. Oxiri mana yana qaytib mana shu yerga keldik. Mana bankdan rozimiz, minnatdormiz akajon. İşleriniz rivojlanib bersin. Mana bir kunda o'zimiz mana o'zimizga yoqqan mashinani olib ketyapmiz. 90 nomerlarda ham qayerdan taqdim qilsam? Mana nomerlargacha, hamma narsalargacha bir kunda hammasini mana shu yerdan qo'yib berdilar. YouTube'ga aytganimizda mana Poli degan edik. Poli'ni siz bilmasdingiz ham. To'g'rimi? Bilardingizmi Poli'ni? Rahmat, mana bonusga o'zlaridan Poli ham beryaptilar. Rahmat, baraka topinglar. Sizga yoqdimi aka? Yoqdi, rahmat. Sizga yoqqan bo'lsa aka, mashina bilan tabriklayman mana aka. Rahmat. Xudo xolasa yaxshi kunlarga, to'ylarga xizmat qilsin shu mashina. Ilohim. To'g'rimi akajon? Sizlar ham mana xalq xizmatida yuribsizlar. Rahmat. Bundan keyin ham mana hamma ishlarni qilib beraveringlar. Rahmat. Akajonim, rahmat. Sizga ham rahmat. Mana akajonim, mashina bilan tabriklayman unda, xudo xolasa. Rahmat. Yaxshi kunlarga haydang maza qilib. Rahmat. Xudo xolasa akajon. Biz bilan qolinglar.